qilamanda bunga PR na kerak? Oddiy bir bu dunyo yarasa bitim yutib qo'yaveringlar, tamom. Yo, shu gapga Uydagilaringiz naqd pul olishi uchun siz ham naqd pul yuborishingiz shart emas. Shuni bilarmidingiz? Uydan chiqmagan holatda Yubormobil ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizga AQSh dollaridan naqd pul o'tkazmalarini amalga oshiring. Sizning kartangizdan rubl yechib olinadi. Uydagilaringizga esa AQSh dollaridan naqd pul bo'lib boradi. Hoziroq Yubormobil ilovasini yuklab oling va qulayliklaridan bahramand bo'ling. men qiyomatda ham bola bilan yarashmayman, qiyomatda ham. Sardor Gangster va Asxon TikToker o'rtasidagi kutilmagan jiddiy tortishuv yuzaga keldi. Sardor o'zini yo'lida Asxon bu vaziyatni iloji boricha bosiqlik va muloyimlik bilan tushuntirishga harakat qildi. yaxshi yomon kunimizda turdik, shu vaqtgacha. Sardor esa ushbu vaziyatga birozgina jiddiyroq yondashganligi sezildi. Yaqinlaringdan ko'p zarba yeganingdan keyin shunday men kantish bo'lib qolayganda. Jonli efir davomida kelib chiqqan janjal juda ham jiddiylashib ketdi. Bu dunyo yarasa bitim yutib qo'yaveringlar, tamom. Yo, shu gapga Ko'plab kuzatuvchilar ushbu holatni oddiygina tushunmovchilik deb baholadi. Qadrli do'stlar, videoni ko'ring va albatta o'z izohingizni kommentariy yozib qoldirishni aslo unutmang. Shuningga bittadan like bosib yetkazib qo'yinglar. Har xil YouTube kanallari, Instagram kanallari Sardor bilan ikkovimizni mojarolarimizni qo'yishib, hamma joyda shu tema bo'lib yotibdi. Ko'chada gaylar ham to'xtasa shuni so'rayapti. Mol bozorga kelsa mol bozor deylar ham so'rayapti. Sardor o'zini yo'lida, men o'zim yo'limda. Bu temalar bekildi. Hamma o'zini yo'lida sekin chakir-chukur ketaveramiz. Yaxshi yomon kunimizda turdik, shu vaqtgacha. Endi bundan bari hamma o'z uchun o'zi. Yo'llaringiz sog' bo'lsin. Shunga videomizga like bosib, har xil bir kanallar qo'yishyapti. Shularga yetkazib qo'yinglar. kelishdi. Meni Azizday do'stim yo'q. Men gapirmaganman, bo'ldi qilinglar. Azizda men gapirmayman. Men qiyomatda ham bola bilan yarashmayman, qiyomatda ham. Mana tepada turibdi Xudo, qiyomatda ham yarashmayman. Men PR qilayotgan bola emasman, men tepada mana Xudo turibdi, qiyomatda ham bola bilan yarashmayman. Men tupirdimmi qayta olmayotgan bo'laman. Men xafa bo'lganim kecha aytdim, tan olaman, uzoq yo'lga chiqqanman. Mana bunday yo'lda meni botqoqlikka, mana bunday yo'lda meni bonagidek ko'lmak to'la mana tunsoqlarning ichiga taylab ketishdi meni. Unday odamlar bilan uzoqqa chiqib bo'lmaydi dedim, jahlim chiqib ketdi, gapirdim. Qarsam ichganman, gapirmayman deb o'sha bilan bo'lgan temani men PR qilayotgan do'stim yo'q meni. Men ikki dunyo, bu dunyo, u dunyo qiyomatda kechirmayman. Allohga hisob qo'yganman, tamom. Men hayotda bu dunyo, u dunyo yarasa bitim yutib qo'yaveringlar, tamom. Yo, shu gapga qilamanda bunga PR na kerak? Oddiy bir batilda 100 ming odam o'tiribdi. Bu kerak PR. Bunga osilayotganlarga PR kerak. Bizaga osilayotganlarga PR kerak. Onasi kellarga. Ularning kuni o'tmayapti. Ular shu bizani tema qilib, o'nta, 100 ta, 200 ta bir odam tortib olmoqchi. Loq bo'lmaylar xalq. Biza soddamiz, biza molmiz deyapti-ku. U umniyona keldi ular. Ular sodda emas, ular sichqonni ushlab bizaga qo'yib yuborgan odamlar ular. Sizlar sodda bo'lmaylar. Yuragim mana to'kilib ketdi meni, davna. Yaqinlaringdan ko'p zarba yeganingdan keyin shunday men kantish bo'lib qolayganda. Men ishlamay qolaygan. O'zingni og'aynim, o'zimni do'stim, jigarim deb mehr bergan insonlaringdan ko'p pand desang shunday men xafa bo'lib qolayganda. Men mana ishlamay qolaygan. Xafa bo'lishga haqqim yo'q edi akajon, menda ko'ngil yo'qmi? Men odam emasman aka. Menda yurak yo'qmi? Men temir ko'rinamanmi deymizlar oldiraringda. Sizlar o'zlaringga buni jelizga chilavib ko'rinaman aka. Menga oson tutmang. Xafa bo'lishga haqqim yo'qdir. Mayli. Lekin men shuncha yaqinlarimdan nima ko'rdim? Akajon, men yaqinman, men yuragimda deb yurgan odamlarimdan nima ko'rdim aka? Men yuragim mana to'kilib ketdi menda, davna.